Assalomu alaykum, yana bir bor hammaga. Mana bugun Qazan shahriga yetib borgan zakazni birgalikda ochib ko'ramiz. Qizimiz erinmasdan rahmat shunchalik videoni bizga ko'rsatish maqsadida mana erinmasdan opti. Rahmat, kattakon. Mana hozir sekin ochib, mana birma-bir nimalar zakaz qilgan, qanaqa podarkalar olgan. Qilgan zakaziga shularni hozir birgalikda ko'ramiz. Mana bir korobka to'liq zakaz qilgan. Bu zakazimiz Rossiyaning Qazan degan shahriga yetib bordi. Lyukki startni bilasizlar-a, lyukki startni oxirgi shak podarkasini oldi. Bilasizlar, u oxirgi podarkasi 4 ta dushidan iborat qizlar. Astodil bo'linglar. Zakaz yig'ishda astodil bo'linglar, hammaga omad tilayman, aktivni bo'linglar. Misol uchun klient yo'q bo'lsa, misol uchun u katalog narxida hamma ham olavermaydi-da, skidka qilib bering deydi. Erinmasdan skidka qilib beravering. Ichki narxida, ya'ni o'sha katalogdan arzon qilib beravering. Chunki siz sotib foyda ko'rmasangiz, zato o'zingizga podarkalar yig'ib olishingiz mumkin-da. Bu ham bitta variantda. Misol faqat haliga pul ishlash maqsadida, pul topish maqsadida naqa qilmasdan hali klient ko'paytirish uchun ham misol uchun faqat tashi skidka qilib, arzon qilib beravering, sizga podarkalar qolaveradi. O'sha podarkani sotib olsangiz ham o'sha pulda, misol uchun yoki o'zingizga olib qo'ysangiz ham mana qancha misol uchun atigi 50 rublga podarkalarni olib olishingiz mumkin. Buni ko'pchilik biladi. Mana gel bilan dusha, mana shampun, dush, Rexonalar, dezodorantlar, mana sovunlar zakaz qilgan. Bu qizimiz juda ham aktivni qiz, klientlarimdan biri. Mana ko'ringlar. Hammasini mana birma-bir ko'rsatib o'tishga harakat qilgan. Kattakon rahmat. Video olganingiz uchun mana sovunlari. Hozir mana bu yerda mana hozir duxilarni ko'rsatadi. Shular shak podarkaligi oxirgi, ya'ni lyukki startda oxirgi podarkalarini olgan. Xursand bo'lib yozib topa, sovg'alarim kepti deb mana ko'ringlar. Mana shular hammasi sovg'aga kelgan. Rahmat hammaga.